إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Payg'ambarlarning qissasini davom etar ekanmiz. Mana bugun inshaalloh mana Yusuf alayhisalomning qissasini nihoyasiga yetkazamiz, agar Alloh qodir qilib vaqtimiz yetib bersa. O'tgan safargi suhbatimizda biz Yusuf alayhisalomni ana shu ayollar fitnasigacha bo'lgan qismini gaplashgan bo'ldik bu qissani. Bugun inshaalloh davom etkazamiz. O'tgan safargi gaplashilgan mavzularni qisqacha takrorlab qo'ysak, inshaalloh keyingi mavzuga ulanib ketishligimiz bizga qulay bo'ladi. Bu Yusuf alayhisalomning surat qissasi dedik, Qur'ondagi eng ajib qissalardan. Chunki hech qaysi sura butun tushgan emas. Ya'ni bir qissa bir surada bir boshlanib, bir nihoyasiga yetmagan. Albatta, bir payg'ambarlarning hayotidan biror narsa tayyorlamoqchi bo'lgan odam tafsir kitoblarida, tarix kitoblari ko'p bo'lishiga qaramasdan, ularda ichidan o'ziga kerak ma'lumotni to'plab olishga ozgina mehnat sarf qilishligi kerak. Ozgina vaqt ketadi. Musa alayhisolamning qissasi Qur'onda 73 o'rinda sochilgan holda keldi. Demak, bu Musa alayhisolamning tarixini o'rganishlik uchun juda ko'p kitoblarga murojaat qilish kerak bo'ladi va juda ko'p vaqt talab qiladi. Lekin Yusuf surasi Yusuf alayhisolamning boshidan kechirgan voqealar haqida so'z yuritadi va bir boshlanadi va bir nihoyasiga yetadi. Nima uchun bunga sura nozil bo'ldi degan savol tashlandi. Bu sura Alloh subhanahu va taolo Muhammad alayhisalomga taskin qilib tushirgan suralardan bo'ldi. Chunki mana aytdik, payg'ambarimizni eng bir suyangan kishilardan amakisi Abu Talib vafot etdi. 3 kundan keyin payg'ambarimizni eng suyukli ayollari Hadija onamiz vafot etganda Rasululloh bir tushkunlikka tushib qolganda Alloh taolo u kishiga taskin qilib tushirdi. Qur'ondagi Makki suralarda asosan oxirat haqidagi va'idlar, jahannam haqidagi ogohlantirishlar, nazir bor. Lekin Makki suralar qatorida bo'lgan Yusuf surasi unda mana shu suralarga aks bo'lgan holatda lutf bor, rahmat, shafqat bor, xotirjamlik bor. Ato rahmatulloh aytadi, Yusuf surasini, Yusuf qissasini bir mahzun odam, qalbida bir g'ami bor odam o'qir ekan, albatta undan taskinni, xotirjamlikni topadi. Mana aytdik, inson ko'ngli cho'kib turganda, uni ko'nglini ko'taradigan odamga muhtoj bo'ladi. Agar uni ko'nglini ko'taradigan kishi so'zga bir usta bo'ladigan bo'lsa, noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, ko'nglini boshqalardan ko'ra yaxshiroq ko'taradi. Endi u kishi yana Allohni tanigan olim bo'ladigan bo'lsa, uni taskini boshqalarnikidan ko'ra qadr balandroq bo'ladi. Endi Muhammad alayhisolamga taskin berayotgan zot bu Alloh subhanahu va taolo edi. Bu qissada ketma-ket kelgan ibtilolar bo'lishiga qaramasdan, oxirida baribir Yusuf alayhisalom najotga erishadi. Bu sura taskin bo'lib tushdi. Qur'onda Alloh taolo bu suraning qissalarining eng go'zaliga rahmat qildi. Va bu qissadan mana shu o'tgan safargi suhbatda o'tgan mavzularda yana xulosamiz shuki, ota bir qancha farzandlari bo'lsa, ana shu farzandlardan bittasini albatta boshqalardan ko'proq yaxshi ko'radi. Kenjasinimi, kattasinimi, bu gunoh emas. Lekin mana shu bitta farzandni boshqa farzandlardan afzal ko'rayotganini bildirib qo'yishlik xato. Mana shu narsani tushundik. Chunki Yoqub alayhisalomda 11 ta farzandi bor edi, 11 ta o'g'li bor edi. Shulardan Yusuf alayhisalomni ko'proq yaxshi ko'radi va buni bildirib qo'ydi. Va oqibatda akalari unga hasad qilishligi va huduqatashlikka sabab bo'ldi. Ana shu o'tgan safargi suhbatdan yana xulosa shuki, kishi gunohni qilib turib yoki qilmasdan turib shu gunohni qilay, keyin tavba qilib olaman degan niyatni qilsa, shu qilgan tavbasi qabul bo'ladimi? Avval gunohni niyat qilib, keyin tavba qilib olaman desa, ulamolar aytishki, tavba eshiklari har doim ochiq. Ya'ni hatto ana shu Yusuf alayhisalomni o'ldirib, keyin tavba qilib olasizlarda bir-biriga nasihat qilagan aka-ukalarga ham Alloh taolo tavba eshigini yopmasligini ma'lum qilyapti. Lekin musibat nimada? Mushkula nimada? Ana shu gunohni qilib, tavba qilishlikka ulgiysanmi degan savol turadi. Ana shunday buzuqchiligini qilib keldi-da, uyga kelib, g'usulini qilib, tahorat o'qib Allohdan kechirim so'rayman deb niyat qildi. Qaytib kelyapti, uyga yetmasdan jon olishi ehtimoli yo'q emas. Demak, gunohni niyat qilishdan burun o'ylab qo'yishligimiz kerakki, tavba qilgani fursat bo'ladimi? Olgan xulosalarimizdan bir insonning mutahamligi bilan yoki so'zga ustaligi bilan yoki
yig'isi bilan hukm qilinmaydi. Shu vaqtda oldida bir ayol bir kishi bilan o'rtasida kelishmay qolgan bahsni hal qilgani kelishdi. O'sha yerda Ato turgandi rahimahulloh. Ayol qattiq yig'lab o'zining haqligini isbotlamoqchi bo'lganda, u kishi aytdiki, shu qoziga qarab, shu ayol haqqa o'xshaydi. Qarang, yig'lashini deganda aytadiki, yig'i bilan hukm qilinmaydi. Agar yig'i bilan bir insonni haqligi isbotlashlik mumkin bo'lsa, Yusufning akalari otasining oldiga yig'lab kelishgan edi. Yig'i bilan hukm qilinmaydi, adolat bilan hukm qilinadi. Ana shu qissadan olingan xulosalarimizdan yana sabr dedik. Otasi o'lsa, bolasi o'lsa, moli dunyosidan ayrilsa, vaqt o'tishligi bilan inson xohlaydimi, xohlamaydimi sabr qilib qoladi, ko'nikib qoladi bunga. Lekin qaysi sabrga ajr bor desa, ana shu musibat yetgan lahzada birinchi zarbani ko'tarishlik, inna lillahi va inna ilayhi rojiun deyishlik, bu ana shu katta ulug' ajriga ega bo'lishlikning sababi hisoblanadi. O'tgan safargi suhbatimizda Yusuf alayhisolamning go'zalligi haqida gapirdik. Laqad utiya shatral jamad Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Miroj voqeasida Yusuf alayhisolamni ana shu osmonda ko'rib tushganlaridan keyin haqiqatan u kishiga shatral jamal berildi dedi. Ulamolar shatral jamalda tafsirida aytishadiki, Alloh taolo chiroyli yaratdi, o'rtasidan ikkiga bo'ldi. Bir qismini yer yuzida qiyomatgacha yashaydigan inson va mahluqot, hamma qushlar, hayvonlarga sochib tashladi. Yarimi hisobsiz bo'lgan odamlarga sochilganda qanaqa chiroyli insonlar, qanaqa bir tabiat ko'rinishlari yoki bir hayvonlar bor. Endi shu chiroyli teng yarmini o'zi olgan Yusuf alayhisalom qanday chiroyli bo'lishi mumkin? Endi bu chiroyli yaratgan Alloh o'zi qanday chiroyli bo'lishi mumkin? Salamun qawlan min robbir rahim deydi Alloh taolo Qur'onda, Yosin surasida. Jannatiylar Alloh taolodan ne'matini to'liq qilib olib, hayoliga kelmagan ne'matlarda ne'matlanib turgan paytlarida ana shu oyatning tafsirlarida mufassirlar keltirishadi, jannat ustiga bir bulut suzib keladi deyshadi. Va jannat ahliga, ey jannat ahli, sizlarga tinchlik va omonlik bo'lsin deb turgan Parvardigorning jamolini ko'radi ular deydi. Bulut suriladi, Allohning jamolini ko'radi ular. Shu paytgacha olgan hamma ne'matlaridan voz kechishlikka tayyor bo'ladi jannatilar. Parvardigor yuzingni yana bir marta ko'rsatgan. Mana nasrlar olib qo'ysang ham mayli deshar ekan. 1000 yil hushidan ketadi insonlar. Va fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Mana shu narsada musobaqa o'ynaylar deyapti Alloh taolo. Allohning diydorini ko'rishlikda, Alloh taoloning jamolini ko'rishlikda biringlar ikkilardan musobaqa o'ynab o'zinglar deydi. Xulosa shu edi. Va o'tgan safargi suhbatimizda olinadigan xulosalardan oxirgisi bu Yusuf alayhisalomda nonko'r bo'lmaganligi, ko'rnamay bo'lgan emas. Innahu robbi ahsana mathvay. Zinoga ayol taklif qilgan paytda Yusuf alayhisalom, Alloh saqlasin, anavi xo'jayinim menga yaxshilik qilgan edi-yu. Menga shunday o'zini o'g'lidek farzandiga tarbiya qilgandek muomala qilgan kishini ayoli bilan zino qilamanmi? Fahsh zulm dedi. Ya'ni Yusuf alayhisalom ko'rnamay bo'lgan emas. Hadislarda keladi, man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Odamlarga shukr keltira olmagan, odamlarga minnatdorchilik bildira olmagan kishi Allohga minnatdorchilik bildira olmaydi deydi. Odamlarning yaxshiligini bilmagan, odamlarga rahmat deyishni bilmagan, Allohga ham ne'matiga shukr ayta olmaydigan kishilardan bo'ladi. Mana aytdik, yetib kelgan joyimiz qissada eshiklarni bekitib, vazirning ayoli Yusuf alayhisalomni yoniga chaqirdi. Walaqad hammat bihi va hamma biha. Yusuf alayhisalomga tashlandi. Yusuf alayhisalom qochdi. Laula arra burhana robbihi. Agar Parvardigorning burxonini, Parvardigorning hujjatini ko'rmaganida degan joyda to'xtatdik. U burxon nima edi? Ya'ni ko'rmaganida degani, demak, ana shu Alloh taolo burxonni, ana shu mo'jizasini ko'rsatdiki, ko'rishligi bilan zino haqida fikr yuritishlikka ham fursat bo'lmadi. Misol bilan aytdik, ko'chada ketayotgandim, do'stim Ahmad bilan oyog'im sig'lanib ketdi-da, yiqilishga qarab ketayotgandim, ushab qoldi. Demak, oyog'im toyilib ketdi. Ahmad ushab qolgani uchun yiqilmadim. Demak, Alloh taolo ham mo'jizani ko'rsatib qo'ydi. Agar ko'rsatmaganida ehtimol xayolga kelishi mumkin edi bu zino. Lekin Yusuf alayhisalom zino qilishlik haqidagi xayolga fursati ham bo'lmadi. Ana shu devordagi ko'rgan burxoni hujjati nima edi? Bu o'rinda bir qancha rivoyatlar bor. Bir rivoyatda Jabroil alayhisalomni ko'rdi devorda.
Ikkinchi rivoyatda otasi Yoqub alayhisalom bu fahsh degandek qo'ldan mana shunday qilib turganligini ko'rdi. Uchinchi rivoyatda Azizni ana shu xotinda eri bo'lgan vazirni eshik ochib kirib kelayotganligini ko'rdi. Boshqa rivoyatda bu amalni fahsh ekanligini ko'rdi. To'g'risi ham sahih. Qaysinisi bo'lganda ham, qaysinisi bo'lishidan qat'iy nazar Yusuf alayhisalomni fahsh haqida fikr yuritishlikka fursati bo'lmadi. Kazalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha. Biz Yusufdan fahsh va yomonlik, munkarni mana shunday tiyib qo'ydik. Birodarlar, bitta narsaga e'tibor beraylik. Alloh qutqardi bandasini. E'tibor beraylik. U o'zi shart chiqib ketib qoldi, qilmay qo'ydi emas. Alloh taolo nima qildi? Yordam berdi. Alloh taolo o'zi ko'mak berdi. Biz tomondan, Parvardigor tomonga birinchi qadam bosilar ekan, Alloh biz tomonga qarab ikki qadam bosar ekan. Biz ana shu sigaret chekayotganlarda e'tiboriga tashashlikka qasd qilib tashaylik, birinchi qadam bo'lsin. Alloh taolo ikki qadam bosaman bandamga qarab deyapti. Emizili bolani ham 2 yildan keyin sutdan chiqarmasa 7 yashargacha, 10 yashargacha emoradi enasini. 2 kun qiynalganiga chidaysiz, 2 kun yig'laganiga sabr qilasiz, ozgina joningizni va uni jonini qiynaysiz, tashlab yuboradi sutni. Tug'iliblar topgan narsasidan ayrilib o'lmadi-ku biz. Shu yerda o'tirganlar. Nimaga endi shu sigaret tashlab olsak o'lib qolishni o'ylaymiz? Bu zaiflik bu, nafsni yenga olmasligining bir belgisi. Yusuf alayhisalom zinoni xohlamadi, Alloh tomoniga qarab qadamni bosdi, Alloh taolo eshikni ochib qo'ydi. Demak, biz ana shu fahsh munkardan qutulmoqchi bo'lsak, Alloh yordam bersa, yana qutula olamiz. Alloh qachon yordam beradi? Biz ana shundan qochgan mahalimizda. Alloh u kishini muxlis banda deb marhamat qildi. Shunday bir ulug' sifatlar bilan sifatlangan kishi haqida Yusuf alayhisalom xususida har xil bo'lmag'ur gaplarni gapirishlikdan tilimizni ehtiyot qilishimiz kerak bo'ladi. Xuddi ikkita kishi yurishda musobaqa o'ynayotgandek bir-birini orqasidan quvalashni boshladi. Yusuf alayhisalom eshikka borib shunday eshikni ushlagan paytda tashqaridan vazir, ana shu ayolning xotini kalit bilan o'zidagi bor kalit bilan eshikni ochib kirib keldi. Va Yusuf alayhisalomga orqa tomonidan ayolini osilib turganligini, chiroyli kiyingan, eriga tayyorgarlik ko'rgandek xushbo'y narsalarni sepib tayyorlangan holda kirib kelganligini guvohi bo'ldi. Wastabaqal bab wa qaddat qamisahu min dubur wa alfaya sayyidaha ladal bab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an. Mutahamlik qildi. Bir-biri bilan musobaqa o'ynashdi, eshikda oldida eri kirib kelganligini, sayyidi kirib kelganligini ko'rdi. Shunda ayol mutahamlikka o'tdi-da, seni ayolingga yomonlikni qasd qilgan kishining jazosi nima bo'ladi? Shu yerda ayol qo'rqib ketdi. O'ldirish kerak buni, devormasin deb erini. Hukmni ham o'zi aytib qo'ydi. Illa an yuzjana azabun alim. Ya'ni erkak kishida hamiyat qo'ziga achchiq o'ldirib demasin deb turib aytadiki, bunga yo alamli azob berish kerak, yo qamash kerak deydi. Ya'ni erini erkak deb o'ylayapti. Eshitib turaylik bu ham, erkak emas u. Chunki erkak kishida bo'ladi hamiyat, o'zini ahli ayolini boshqalardan rashk qilishlik mo'minlikning belgisi. Alloh taolo jannatda eshik yozib qo'ygan. Innaka ahromun alad dayus. Sen dayuslarga haromsan degan. Dayus kim? Ahli ayolini boshqa nomahram, begona erkaklardan qizg'anmaydigan kishi. Qala hiya rawadatni an nafsi va shahida shahidun min ahliha. Yusuf alayhisalom o'zidan bu tuhmatni nari qilib aytdiki, "Yo'q" dedi, "U menga osildi" dedi. Shunda bitta guvoh o'rtada guvohlikka o'tdi deydi Alloh taolo. Mana shu guvoh haqida ikki xil rivoyat keladi. Sahihrovi ana shu nariga xonada yotgan beshikdagi bola deyiladi. Insoniyat tarixida 3 ta chaqaloq gapirgan. Bittasi Ashobul Uhdud. Ana shu zolim podshoh mo'minlarni katta chuqurni kavlab, o'tini to'ldirib yoqib, bittadan irg'it etganda, qo'lida emizikli bolasi bor, mo'min ayol o'tga tushishlikni xohlamay orqaga qaytganda, ana shu emizikli bolasi gapiradi. "Ey onajon, siz haqda ustasiz, irg'uring" deydi. Ikkinchisi, mana shu Yusuf alayhisalom qissasidagi bola aytadiki, "Qaranglar" deydi. Chunki undan boshqa guvoh bo'lmaydi u yerda. Yusufning ko'ylagi orqasidan yirtilgan bo'lsa, Yusuf pokiza, ayoling nopok. Agar Yusuf ko'ylagining oldi yirtilgan bo'lsa, Yusuf nopok, ayoling pok. Qarasa ko'ylagi orqasidan yirtilgan. Uchinchi gapirgan chaqaloq bu kim? Iso alayhissalom. Vazir
ana shu ko'ynagiga qaradi. Falamma ra'a qamisahu qudda min dubur qala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim. Vazir qarab ko'ynakni orqasidan yirtganligini ko'rgach, ayolini tuhmat qilganligini bilgandan keyin bu sizlarda ayollarda makrilar, sizlarda makrilar buyuk makr bo'ldi deydi. Haligi rivoyat bor. Kunduzi yulduz ko'radigan odamni ayoli ozgina bir qing'ir-qiyshiq xizmatini qilmasdan har xil ovqat tegizib qo'ygandan keyin yulduzni ko'ra olmay qoladi. Ya'ni uyimizdagi ayollarimiz bizni nima deydi? Erda er qilgan, yer qilgan xotin deyiladi-yu. Ayol kishi agar mo'mina bo'ladigan bo'lsa, Allohdan qo'rqadigan bo'lsa, er uchun eng katta yordamchi bo'ladi. Kishi, musulmon kishi baxti to'rga bo'linadi. 4 ta narsada mo'min kishi saodatli bo'ladi. Ya'ni o'g'il bolani baxtini 4 taga bo'lsangiz, bittasi yaxshi qo'shnida, bittasi keng hovlida, bittasi foydali markabda, bittasi soliha mo'mina ayolda. 25% baxt akalar. Lekin yomon bo'ladigan bo'lsa, aksi bo'ladigan bo'lsa, bu musibat bu. Bu sizlarning makrilar buyuk makr bo'ldi. Ya'ni faxshni o'zing qilib turib bolaga tuhmat qilasan. Bu vazir, bu aziz nima dedi? Xo'p, xotini iflosligini ko'rdi. Nima qilishlik kerak edi bir hamiyati bor ekan kishi. Yusuf aridan hada wastaghfiri li dambiki innaki kunti minal khotiin. Yusuf qo'yandi, esdan chiqaraylik bu narsani dedi. Qo'yandi, indamay qol. Bo'pti. Sen xato qilding, endi sen tavba qil. Bo'l, boshqa hech narsa demadi. Hattoki xotini uydagi xizmatchi yigiti bilan fitnalanganligini ko'rib turib, ayolini o'zi bir nopokligini ko'rib turib, o'rtasini ayirib ham qo'ymadi. Shunday qolib ketaverdi uyda. Bu deydi ulamolar, hozirgi kundagi aristokratlarning hayotiga o'xshaydigan hayot. Ular uchun izzat nafs, or-nomus, hayo, erkalik, shan degan, g'urur degan narsa hech narsa qadri yo'q. Ruxsat bering, siz ayolingiz bilan va'z tushib keling. Qo'shib beradi, olib borib va'zga tushib keladi. Subhanalloh. Ular uchun izzat nafs, sharaf, or-nomus degan gapni hech qanday qadri yo'q. Said Qutb rahimahulloh aytadi, mana shu aristokratlarning hayoti shunday bo'ladi. Chunki ular uchun hamiyat, sharaf, or-nomus, izzat nafs degan so'zlarda hech qanday qadr qiymati yo'q. Kishini dayusligi mana shu o'zidan ko'rinib turibdi. Alloh taolo mana jannatda yozib qo'ygan hadislarda keladi, innaki haromun ala dayus. Sen dayuslarga haromsan. Bu xabar shaharda tarqab ketdi. Va qala nisratun fil madinati imra'atul aziz turabidu fataha nafsi. Bu ayb, bu xunuk ish shaharda tarqadi. Qanaqa bo'lib tarqadi? E'tibor beraylik. Lut alayhisolamning qissasini gaplashganimizda akhriju ala lutin fa innahum unasun yatatahharun. Bu Lut oilasini haydab chiqardilar qishlog'imizdan. Ular jab pokiza odamlar bo'lib ketishdi. Aybi nima bo'ldi? Endi bu yerda qarab turinglar. Ana shu oliy tabaqadagi yashayotgan odamlarni o'lchovini qaraylik. Vazirda xotini o'zini qulvachchasi bilan zino qilaman debdi. Uyat emasmi? Qulvachcha bilan zino qilishni niyat qilgan uyat. Zino uyat emas o'zi. Ya'ni boshqa odam bilan bo'lsa mayli-yu, o'zini quli bilan ham zino qiladimi? Aytib ko'ring. O'sha ham ichasanmi? O'shalar bilan ham ichasanmi? Ichishlik ayb emas. Kim bilan o'tirib ichganligi ayb. Qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Bu boshi aylanib qopti. Uni bir ochiq zalolatda deb bilamiz deydi. Ya'ni zino ayb emas, qul bilan qilishlik ayb. Madina ana shu shaharda bu xabar tarqagandan keyin vazirning ayoli ana shu gap qilgan aristokratlarda avtoritet bo'lgan, qavmini elitasi bo'lgan biz bilan aytganda odamlarni ayollarini kechki ovqatga, ziyofatga chaqirdi. Ayollar kelishdi, dasturxonni to'kib qo'ydi va ularning qo'llariga bittadan pishloqni berdi, yostiqlarni berdi, taxtakashlarni qo'ydi oldiga. Go'shtni olma onorda olib kelib qo'ygandan keyin qani olinglar. Hamma qo'liga pishoq olib, ana shu olmani kimisi onorni, kimisi go'shtni kesayotgan paytda uxruja alayhim. Chiqing ular oldiga dedi. Yusuf alayhisalom ular oldiga chiqib keldi. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hada bashara in hada illa malakun karim. Yusuf alayhisalomni devorda oldi yurganda chiroyini nuri devorda akslanardi dedik. Dunyoda yaratilgan chiroyda teng shunga barobar Yusuf alayhisalomga berilgandi dedik. U ayollarga qiyin bo'lgan.
Yusuf alayhisalom shunday shu chiqib kelgan paytda aytishdiki, uni ko'rganda uni ulug' sanashdi va qatta'na aydiyahunna. Olmani kesayotgani qo'lini kesdi. Go'sht to'g'ayotgani qo'lini to'g'radi. Arab tilida qata'a deb kelsa, lug'atdan xabar bor akalar, kesdi bo'ladi bir marta. Endi ikkinchi bobda qatta'a deb kelsa, qiymaladi degan ma'no bo'lib keladi. Aqllari shunday uchdiki, shunday mahliyo bo'lib qoldiki, ana shu qo'li kesilganligini og'irligini sezishmadi. Narxozdan ham qattiq bo'lib ketdi. Ya'ni chiroyli qattiqligidan, go'zal bo'lganligidan. Alloh taolo qatta anaydiyahunna qiymalashdi qo'llarini deydi. Bu odam emas deydi. Odam bunaqa bo'lishi mumkin emas. Bu farishta bu deydi. Shunda bu vazirning ayolini maqsadi bundan. Ya'ni meni ayblamanglar, o'zingizlar ham ko'rib qo'yinglar. Bitta men emas, sizlar ham munosabatga tushib qolishinglar mumkin deb o'zini poklashlik uchun mana shu ishni qildi. Qalat fazalikunna allazi lumtunni fi va laqad rawattuha nafsi fastahsam. Mana shuni ma'lumot qilinglar-da sizlar meni. Qalaysizlar endi o'zingizlar dedi. Qo'linglarni qaranglar dedi. Men undan talab qildim murovadani, lekin o'zini pokiza saqladi. Agar la lam yafal ma amuruhu la yasjunanna va la yakun minas saghirin. Agar men aytgan ishni qilmasa, buni qamatib yuboraman dedi. Mana shu o'rinda majlisda o'tirgan ayollarda hammasi Yusuf alayhisolamga tashlandi. Boyaga aytgandek elitada bular, avtoritet bular. Erlarda hamiyat bo'lmaganda ayollarda iffat bo'ladimi? Hammasi Yusuf alayhisolam bilan birga bo'lishdi, ilinjida bo'lib qoldi. Hammasi kelib o'zini tashladi. Juda ko'p narsalarni va'da qilishdi. Kimisi er qilib olaman dedi, kimisi ozod qilib olaman dedi, xullas mingta bahona bilan o'ziga Yoqub Yusuf alayhisolamni zino qilishga chaqirmoqchi bo'lishdi. U bitta vazirda ayol emas, hammasi fitnalandi. Ayollarda hammasini tashlanganligini dalili keyingi oyatlarda keladi. Poshsho Yusuf alayhisolamni qamoqdan chiq degan paytda chiqmayman, to meni nomim poklanmagunlarcha deb chiqmay turib oladi. Shunda ana shu majlisda o'tirgan ayollar yig'ib kelib, Alloh aytadi, poshsho aytadi, "Qala ma khatbukunna idza awattunna Yusuf an nafsi." Yusufni zinoga taklif qilgan paytinglarda ahvolingiz qalay edi deganda biz undan yomonlik ko'rmadik dedi. Demak, ayollarda hammasi Yusuf alayhisolamga tashlanganligi mana shu oyat dalil bo'ladi. An Abi Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu anin nabiy sallallohu alayhi vasallam qol sab'atun yuzilluhumullohu fi zillihi la yawma la zilla illa zillu. Qiyomat kunida hech qanday soya bo'lmaydi. Mana shu kunda Alloh taoloning arshi kursisining soyasi mahshargohda bir chekizga tushib turadi. Shunda shu soya bo'lmaydigan kunda o'zimiz soyam bilan soyantiraman 7 xil odamni deydi Alloh taolo. 7 xil sifat ketadi, ko'pchiligimiz bilamiz. Shundan bittasi ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Juda chiroyli kelishgan go'zal ayol va nasabdor, puldor bo'lgan ayol zinoga taklif qilgan paytda men Allohdan qo'rqaman deb o'zini tiygan kishi ana shu Allohning taxtini soyasida turadigan bitta odam bo'ladi dedi. Ana shu kishilarda sayyidi Yusuf alayhisalom bo'ladi. Chunki qul edi. Qil desa haqqi majbur edi qilishlikka. Lekin mana shunday holatda ham o'zini zinodan saqladi. Bu payg'ambarlarning qissasini bir ko'ngil xushlikka, bir maza qilishlikka eshitmaymiz. Ibrat olaylik birodarlar. Tavba qilsa Alloh kechirar ekan u. Demagan ekan. Bo'pti, majbur bo'lib qolib bir marta qilib qo'yray. Keyin tavba qilib olaman. Unaqa xayol o'tmagan ekan. Qul edi u. Bu yerda hech kim qul emas. Bu yerda qul hamma. Yo Allohning quli, yo nafsining quli. Afaroyta man ittaxata ilahahu hawahu fa adallahu Allohu ala ilm. Alloh taolo marhamat qiladi. Havoyi nafsini xudo qilib olgan odamni ko'rmadinglarmi deydi. Demak, inson nafsiga sig'inar ekan. Ko'ngli xohlagan narsani qilaversin, bu havoyi nafsiga sig'ingan bilan barobar bo'ladi. Ulamolar aytadi, mana shu ko'm-ko'y osmonda ostida yashayotgan insonlar ikkita narsaga sig'inadi. Bittasi o'zining nafsi, bittasi Robbisi deydi. Demak, Robbisiga sig'inmagan, Robbisiga bo'ysunmagan albatta nafsiga bo'ysunadi, nafsiga sig'inadi. Qala robbisijna habba ilayya mimma yad'unani ilayh va illa tasrif anni kaydahun asbu ilayhin va akum minal jahilin. Parvardigoro, menga qamoq mahbubroq bular taklif qilayotgan narsadan ko'ra. Agar ularning makrini mendan o'zing nari qilmaydigan bo'lsang, johillardan bo'lib qolaman. Ya'ni qamatib ola olmayman Parvardigor dedi.
Fastajabu lahu robbuhu fasarafa anhu kaydahunna innahu huwas samiul alim. Bas Robbisi duosini ijobat qildi va ularning makridan uni omonda saqladi. Albatta u eshituvchi, bilguvchi bo'lgan zot. Yo zino qil, yo qamalasan dedi, qamoqda to'ladi. Qamoq yaxshiroq dedi. Ulamolardan shuna bir so'zlar bor ekan, shu o'rinda qamoq emas, boshqa narsani so'raganda ham Alloh berardi deydi. Tushunarlimi? Ikkita narsani taklif qildi. Qamal dedi, yo zino qil dedi, bittasini. Shu uchinchisini tanlaganda Alloh uni ham berardi. Alloh o'zining saqlagan qamoqdan ham saqlagan, zinodan ham saqlagan, Alloh o'zi biladi qanaqa saqlashni. Shuning uchun nimani so'rashni bilish kerak. Vazirning ayoli haqida gap yana ko'paydi. Endi bitta ayol fitnalangan bo'lsa, endi butun shaharda avtoritetlarning ayollari nima bo'ldi? Fitnalanib qoldi. Shunda vazirda ayoli kelib aytdi eriga, bu ishni tinchitaylik, meni dedi, hijolat qildi dedi va bir ish qilishdi. Eshakka teskari mindirishib, Ibn Abbosdan keladi bu rivoyat. Bozorda yetalab odamlar e'lon qilindi. Yusuf Ibroniy o'zini sayyidasi bilan zino qilishini xohlaganligi uchun qamaladi deb butun nomini badnom qilib, pokiza insonni tuhmat bilan nomini qoralab, qamoqqa qamashdi. Summa badalahum min ba'di ma ra'awhu al-ayat la yasjunannahu hatta hin. Aytdik, Yusuf alayhisalom qancha imtihonlarda, balolarga kelishiga qaramasdan sabr qildi, oxiri baribir najot bo'ldi. Shuning uchun Muhammad alayhisalomga taskin bo'ldi bu. Alloh saqlasin bu yerda o'tirganlarni va hammamiz Alloh saqlasin. Bunaqa fitnaning ustida bilamiz kimligimizni. Bu yerda o'tirganlar uchun hozir zinodan hech qanday imtihonni o'tmayapsizlar. Chunki bunaqa zinoga imtihonda o'zi yo'q bu yerda. Qachon bo'ladi? Qachon siz o'sha poyezda ketayotganingizda, qachonki siz bilan bitta ayol yakkama-yakka qolganda, qachonki ayol o'zi talab qilib turgan paytda yo'q deya olasiz, shunda imtihon bo'ladi. Men imtihondan o'tyapman, men zino qilmay yuribman demaylik. U ustida bilinadi. Yerda 100 so'm yotibdi. Hech kim yo'q. Nima qilamiz? Ungacha taqvodor birodar haqidan qo'rqishlar haqida masalasi o'qib yuramiz. 100 so'mni ko'rganda o'zingizni sinang shu yerda kimligingizni. Oxlab o'tib keta olasiz, Allohu akbar, Alloh yordam berdi. Bu yoqqa qarab turib necha marta 300 marta so'rasalar ham sizlarniki bo'lmaydi. Shariy hukm shuki, topilgan narsa 1 yil ushlab turasiz. 1 yilgacha egasi kelmasa sadaqa qilib olasiz, savob o'sha egasiga bo'ladi. Sizga faqat bu fitna bu. Ishlatib qo'yishingiz ehtimoli bor. Ya'ni hamma esli. To ana shu fitnaning ustiga kelmagunicha. Ana deb qo'yasiz. Aybi yo'qmi ichida mashinangiz? Ha, yo'q. Chunki aysiz krashini mashinamda qo'ysangiz, olmay qo'yish mumkin-da. Vaholanki agar Alloh taqdir qilgan bo'lsa, o'shanda siz ham oladi. Ustida sinaylik o'zimizni. O'sha savdoda, tijoratda yolg'on gapirish kerak bo'lgan paytda o'zimizni tutib olaylik. Mana hozir imtihon senga, qani nima qilasan? Yusuf alayhisalom qamalganda u bilan ikkita yigit birga qamaldi. Va Yusuf alayhisalomning qamalgan kunidan boshlab u kishining fazilati, boshqalarning oldidagi axloqi, odobi, fazilati ko'rindi. Hali ikkita yigit kunlarda birida tush ko'rdida kelishdi. Yusuf deydi, sen solih odamga o'xshaysan. Biz tush ko'rdik, shu tushimizni ta'bir qilganmisan? Qala ahaduhuma inni arani asiru khamra. Ulardan biri aytdi, men tushimda uzunni olib, ezib ana shu xamir qilyaptim, sharob ichimlik qilyaptim dedi. Ikkinchisi aytdi, va qala al-akhar inni arani ahmilu fawqa rasi hubran ta'kuluhu at-tayr nabbihu min ta'wilihi inna naraka minal muhsinin. Ikkinchisi aytdi, men deydi, novvoy bola bo'ladi. Boshimga sevatga solib nonni ko'tarib ketaysam, qushlar cho'qqa ekanligini ko'rdim. Shu tushimizni ta'bir qilib bermaysanmi deydi. Ya'ni bu yerda olamiz, tushdi haqida shunday bir so'zlar bor ekan, olimlarda faqat yaxshi odamlarga aytinglar degan ekan. Yaxshi tushda aytinglar deyishgan ekan. Yomon tushda aytmay qo'yinglar degan ekan. Lekin hujjat olmaylar bu narsani. Kecha tushimda yomon narsa ko'rib qoldim, bugun bormayman. Bu Yusuf alayhisalom ularga javobi qanaqa bo'ldi? Da'vatdan boshladi. Ya'ni har bir inson o'zidagi eng qadrli narsasini tashqariga chiqarishni xohlaydi. Polvon o'zini kuchini gapirishni xohlaydi. Puli ko'p odam o'zini pulni bildirib turishni xohlaydi gapirgan gaplarida. Ya'ni siz uchun qadrli nima bo'lsa, siz uchun qadri baland bo'lgan narsa haqida gapirishni yaxshi ko'rasiz doim. Birov bilan o'tirsanki futbol haqida gapiradi. Birov bilan o'tirsanki shu tutgan balig'i bilan gapiradi.
Endi musulmon odamda Allohning kalomidan boshqa gapirishi u arziydigan narsa emas. Shunday emasmi? Xayrul kalami kalomullohmi? Kalomlarda eng yaxshi Allohning so'zimi? Undan boshqa gapni gapirishga hojat ham yo'q. Yo Yusuf alayhisalom da'vatdan boshladi. Sizlarga hozir ovqat kelmasdan turib, qanaqa kelishligini aytib beraman dedi. Va o'zini tanishtirib ketdi. Albatta men dedi. Ana shu Allohga iymon keltirmaydigan qavmni tark qildim. Otalarim Ibrohim, Ishoqlar millatidaman. Oyat o'qimayapman, vaqti tejaz niyatida. Biz uchun Allohni qo'yib boshqalarga shirk keltirishlik lozim bo'lmas edi. Alloh taoloning bizga bergan fazli edi va odamlarga ham berilgan fazl edi, lekin insonlar juda ko'pchiligi bu fazlda shukrni ado qilmaydilar. Ey qamoqdosh do'stlarim, xilma-xil xudolar yaxshimi yoki yagona qahhor bo'lgan Alloh yaxshimi? Allohni qo'yib o'zingizlar nom qo'yib olgan boshqa ismlarga sig'inasizlarmi? Va ana shu o'zini kimligini tanitdi. Ibrohim alayhisolamning kimligi bu yerlarda ma'ruf va mashhur edi. Ya'ni o'zini Ibrohim alayhisolamning zurriyatidan ekanligini tanishtirdi. Va tushlarni ta'bir qilib berdi. Ya sohibay sijn, amma ahadukuma fayasqi robbahu khamra va amma al-akhar fayuslab fatakulu at-tayru min ra'si. Endi sen dedi. Sen chiqasan bu yerdan dedi. Yana ana shu xo'jayiningga, podshoyingga ana shu mayda quyib turasan, soqi edi u. Sen dedi, chiqasan, lekin seni osishadi, boshingdan terisidan kelib qushlar yeydi dedi. Shunaligi ikkinchi o'lish kerak bo'lgan odam aytib o'ta, boshqacharoq ko'rdim deb turib haliga burmoqchi bo'lgan paytda quziyal amrullah defihi tastaftiyan. Sizlar fatvo so'ragan ish uchun hukm qilin bo'ldi. Endi bo'ladi shu narsa dedi. Endi bittasi chiqadi, bittasi qoldi. Endi chiqayotganga aytayapti. Va qala lillazi zanna annahu naji minkum uzkurna inda robbik. Sen chiqasan-ku podshoh oldiga. Shu chiqqaningda men tuhmat bilan o'tirganligimni bir aytib qo'ygin, bitta yaxshilik qilgin dedi. Shunda rivoyatlarda keladi shu bir ajib narsa. Subhanalloh. Jabroil alayhisalom kelgan, chiqib ketdi bu. Bu osilda o'zi qoldi. Kelib aytdiki, Yusuf dedi, akalaringiz sizni o'ldirmoqchi bo'lganda, ularni bu fikrdan qaytargan kim edi? Desa Alloh dedi. Quduqqa sizni suvga tushirib olganda, toshni suvga o'tkazib qo'ygan kim edi? Alloh dedi. Sizni qul qilib sotib olganda, vazirning uyida uni o'g'lidek katta bo'lishlikka imkon bergan kim edi? Alloh dedi. Ayollar sizga fitna bilan tashlanganda, bu fitnani siz boshidan ko'targan kim edi desa, Alloh dedi. Ha, unda najotni nimaga boshqadan kutasiz dedi. Tushunarlimi? Alloh yaxshi ko'rgan bandasi xato qilganda tanbeh berib qo'yar ekan, takrorlama deb. To'ydi, uyda rizqini kim beradi? Boshqasinikini-chi? O'shuning uchun rizq haqida g'am qilayotgan odam iymonida mana shunday teshik bo'ladi. Har qancha ko'p bo'lgan chog'ida ham xotirjam yashamaydi. Chunki Allohdan boshqa narsaga suyanib qo'yapti. Puliga, akasiga, qaynatasini konteynerlariga va hokazolarga. Allohga suyangan kishi birodar oldida bo'ynini ham egmaydi. Allohga suyangan kishi birodan ta'ma ham qilmaydi. Allohga tavakkul qilgan kishi birovga muhtoj ham bo'lmaydi. Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga suyansa, Allohga tavakkul qilsa, bu odamning muammosini hal qilishlik Alloh subhanahu va taoloning zimmasida dedi. Allohga tanishingiz turgan bo'lsa, u yer yuzidagi tanishlaringiz pulingiz bilan borsiz, ishingizni bajarib beradi, to'g'rimi? Agar Robbingizga tanishingiz bo'lsa, Robbingizga bu suyanchingiz bo'lsa, bo'lmasa ham hal qilib beraveradi o'zi. Yo iymon keltirmaymizmi bunga? Qushlarda tanish bo'lishi yo'q. Qushlarda bunaqa do'kon po'kani yo'q, lekin tavakkal qilib uchib chiqib ketadi, albatta qonni to'q kelaveradi. Qushchalik bo'la olmaymizmi? Allohga tavakkal qilgan el na talqonni, na qalqonning g'amini yer. So'fa Alloh yaratadi. Allohga tavakkal qilgan odam qorin haqida g'am qilmasin, mehnat qilsin, harakatini qilsin, lekin natija haqida nima qilmasin? O'zi g'am qilmaslik o'zi bitta rohat emasmi? Nimaga ishlab yuribmiz? O'sha g'am bo'lmasin, qancha ko'p bo'lsa, g'am bo'lmaydi deb olyapmiz-da, to'g'rimi? Ko'p bo'lgan sari g'am ko'payyapti. Demak, g'am bo'lmasligini o'zi bitta rohat. Yusuf alayhisolamga Alloh taolo ta'na qilyapti. Seni quduqdan kim qutqaruvdi? Men qutqaruvdim. Toshga kim o'tkazib qo'yuvdi? Men o'tkazib qo'yuvdim. Qul bo'lib ketganingda
Vazirda o'g'lidek yashashligingga kim seni joylab qo'ygan edi? Alloh joylab qo'ydi. Ayollar tashlaganda fitnadan kim qutqardi? Mo'jizani kim ko'rsatuvdi? Nimaga endi bitta odamga deydi, suyanasan deydi. Kim u? Shu qilgan ishi uchun va'z haligi bolani esdan chiqib qoldi. 7 yil qolib ketdi qamoqda. Aytayapmiz, bandasini yaxshi ko'rsa, qilgan xatosiga o'rnida jazo berar ekan Alloh. Ya'ni takrorlama qaytib. Senga yarashmaydi bu. Bir xil odamni ko'ramiz. Birovga kidab qilsa ham katta ish o'ryapti. Birovga zulm qilsa ham jin tegmayapti. Mashinasi ham buzilmayapti. Hamma yoq zo'r ketyapti. Bo'lmasa odamlarga qancha zulm qilyapti. Bilingki, Alloh yaxshi ko'rgan emas buni. Yaxshi ko'rgan bandasini tiyib qo'yar ekan. Davom etkizma bu narsani deb. Yusuf alayhisalom bir marta ana shu soqiy bolaga suyanishi bo'lib qoldi, Alloh taolo tanbeh berib qo'ydi. Ko'zimizni ochaylik. Xato o'tganda Alloh yaxshi ko'rgan bandalarni oldida iqob qiladi dedik. Uhud g'azotini eslaylik-da. Rasululloh 50 ta kamonchini Rumotga turgizib qo'yib, tushmanglar dedi. Biz yutsak ham, qirilib ketsak ham tushmanglar, mendan bu buyruq kelmaguncha dedi. Ular o'sha yerda turishdi, 25 minut, 30 minutda jang tugadi. 7 marta bayrog'ini antarishdi musulmonlar, mushriklarda. G'alaba bo'ldi. Payg'ambarimizni qo'l ostidagi sahobalar hammasi itoatda turuvdi, payg'ambarimiz gapidan chiqishmadi, 50 tasi o'rnida turuvdi, yutdi Alloh taolo 25 minutda g'alabani berdi. 1 soatdan bo'lmagan ekan Uhud g'azoti. Qo'lab ketishdi, o'ljalar yig'ishni boshladi, bular dunyoga bo'lgan muhabbat qo'zib ketdi. Dedi, o'ljadan qolamizmi dedi, yuringlar biz ham teramiz dedi. Rasululloh mana qa deganda, yo'q dedi, esliklar bo'lganda bizga o'xshab. Rasululloh urush bo'layotganda jinnaylar dedi, urush tugadi, endi tushaveraylik deydi. Yo, bu domla mana qa degan bo'lsa kerak. Domla bo'lmaydi deb sen qilayotgan ish desa, yo'q, u xastamondan qarashga bog'liq u. Aytilanda mumkin emas, bo'ldi bo'lish kerak. Yunus alayhisalom qavmini, inshaalloh mana keyingi suhbatlarda gaplashamiz. Qavmini Allohning izni tashlab chiqib ketuvdi, balig'i yutib yordimi? Demak, biz ota-onamizni bir dilini ranjitib ko'chaga chiqib, oyog'imizni qayrib olsak, bu Alloh taolo bizga mehribonligi bo'ldi. Alloh dunyoda bandasini qilgan xatosiga jazo bergan bo'lsa bir marta, qiyomatda jazo bergani Karim zot ekan, bermas ekanlar yoqda. Parvardigor dunyoda agar qilgan aybimizga jazo bermagan bo'lsa, bitta rahim shafqatini chachib qo'yib turib bu dunyoga, ana shu bitta rahim shafqati bilan azoblamadimi? U bittani olib qo'yib 100 ta qilib qo'ygan joyda tem bo'lib azoblamas ekan. Robbimizga suyanishni o'rganaylik. Podshoh endi Yusuf alayhisolamda chiqib ketishlik tadbiri qanaqa bo'ldi? Alloh taoloning qo'lida hamma yo'q. Podshoh nima qildi? Tush ko'rdi. Tushida 7 ta arvoh sigirdi, 7 ta semiz sigirni ko'rdi. Arvoh sigirlar kelib semiz sigirlarni yedi. 7 ta pishgan, o'sib turgan boshoq bu dedi boshoqni ko'rdi va 7 ta sarg'ayib ketgan, qurib ketgan boshoqni ko'rdi. 7 tasi kelib 7 tasini o'rab chilmab halok qildi. Kim ko'rsatdi bu tushdi? Qayerdan kelyapti yechim? Allohning arqoni nima deymiz? Uzun deymiz. Deymiz-u chidamaymiz o'zimiz. Xuliqal inson min ajal, inson shoshqaloq. Podshoh ana shu tushini tushuna olmadida va vazirlarga aytdi. Agar qo'lingizdan kelsa, vaqt tejas niyatida akalar oyatni o'qimayapman. Bu aralash sharkash tush ekan, biz tushlar ta'birini bilmaymiz. deb vazirlar indamay turganda haligi soqida esiga tushib ketdi. Kim esiga tushib turdi? Vaqolarida inajaminhum, ana shu ikkitasidan najotga chiqqan aytdiki, men ta'vil qilib beraman sizlarga dedi. Jo'natinglar men bilan dedi. Ya'ni qamoq shaharda tashqarisida edi, jo'natishdi. Yusuf alayhisolamning oldiga keldi hali yigit va aytdi: "Ey Yusuf, ey Siddiq, gapirsa rost gapiradigan kishi. Ya'ni sen chiqasan dedi, chiqdi. Sen osilasan dedi, osildi. Bizga mana tushlarda ta'vil qilib ber deganda Yusuf alayhisolam ta'vil qilib berdi. 7 yil dedi, tinimsiz ekasizlar dedi. 7 yil dehqonchilik, ekin-tikin zo'r bo'ladi. 7 yil to'plaganinglarni ekkaninglar to'playlar, sumbilida qolsin. Bu dedi chiqarib olmanglar, qurt tushib ketmasin. Dehqon bo'lmagan Alloh bildiryapti. Keyin 7 yil qiyinchilik yili keladi. Shunda to'plaganinglarni yeysizlar. Undan keyin yana 7 yil mana ish bo'ladi. Tushni ta'birini aytib berib qo'ysa bo'lar-edi. Bu 7 yil qiyinchilik bo'ladi deb qo'ysa bo'ldi, ta'vil bo'ladi, lekin undan keyingi qilinadigan ishlarni rejasini ham tuzib berdi Yusuf alayhisalom. Va bu xabarni podshoh oldiga olib kelgan paytda u aytdiki, bu oddiy odam emas. Va qala malki utuni bihi, olib kelinglar men oldimga dedi. Yusufni oldiga olib borib,
qamoqqa borib, "Chiq, seni poshsho chaqiryapti" deganda chiqmayman dedi. Chiqmayman dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, Yusufni Alloh rahmat qilsa, naqadar sabr bo'ldi. Chiq deganda chiqmadi. Agar menga buyurilganda chiqardim dedi. Nimaga chiqmadi? Fama ja'a rasul qolarji ila robbika fas'al ma balu niswatul lati qatta'na diyahunna. Qo'llarini qiymalab kesgan ayollarning ahvoli nima bo'ldi? Ya'ni meni nomim poklarlar keyin chiqaman deyapti. Izzat nafs bu. Yugurib chiqib ketmayapti. Shunda poshsho yig'ib ayollarni hammasini so'roq-savolga tutadi. Nima deysizlar deganda Yusuf pokiz edi. Biz unga tuhmat qilgan edik dedi. Qamoqdan birdaniga yurib chiqmasdan o'zini tozalab chiqishligini niyat qilganidan ko'ra poshsho yana ixlos olibdi u kishiga. Olib kelinglar dedi. Men o'zimga xos, o'zimni do'stlarimdan qilib belgilab olaman uni dedi. Olib kelgan paytda Yusuf alayhisalom bilan suhbatlashdi va u kishidagi fazilatli podshoh o'ylaganidan ham bir necha 10 barobar yuqoriligini ko'rib aytdiki, "Qala innakal yawmaladayna makinun amin." Endi xotirjam yashayveramiz shaharimizda dedi. Yusuf alayhisalom so'radi. Meni ana shu iqtisod vaziri o'rniga qo'ygin dedi. Men bu ishlarni bilaman. Chunki vazirni uyda yashab turib, bu mana shu iqtisod ishlarini ko'rib o'rgangan edi va ana shu davlatning mulkini qanchalik isrof qilish ekanligini bilar edi. O'shuning uchun men ishonchli, qo'limdan keladigan odamman dedi. Berdi. Rivoyatlarda keladi, davlat shunaqa bir chiroyli idora qilgan ekanki, podshoh aytgan ekan, menga shu taxt qolsa bo'ldi. Shunga o'tirmasanglar bo'ldi. Qolgan hamma ishni bitta davlatni tamomiy rahbariyatini Alloh qo'lga berib qo'yapti. Nima uchun? Taqvo qilgani uchun. 7 yil ichida Yusuf alayhisalom vazir sifatida tayyorgarlikni hammasini qildi. 7 yil zo'r bo'ldi dehqonchilik. To'pladi hamma yo'lda. To'pladi, kerakini edi, qolganini olib qo'yaverdi. Qurg'oqchilikni 7 yili keldi. Qurg'oqchilik faqat Misrga kelmadi, Falastin, Arab jazirasi, Shom hamma yerga yetdi. Va odamlar oziq-ovqat topishga qiylanishni boshlashdi. Xabar chiqdi dunyoda. Misrning vaziri kengchilik mahallada sotayotgan narxda sotyapti-kan, bu degan arpasini, sholisini, guruchini. Odamlar Misrga yoqib kelishni boshladi. Endi qarang Alloh o'rgatsa qanaqa ekan. Yusuf alayhisalom eski narxda berar edi. Savdogarlarga sotmasdi, narxni ko'tarib yubormasin deb. Bitta shart bilan berardiki, har bitta kelgan odamga eski narxda bitta kishiga bitta tuya ko'tara oladigan darajada berar edi. Demak, bitta odam ko'proq narsa olib ketmoqchi bo'lsa, 10 ta bolasi bilan kelish kerak edi. 4 ta xotini 10 ta bolasi bilan kelish kerak edi. Inak nima bo'lardi? 15 ta tuyada ovqat olib ketar edi. Hilani qarang. Kim o'rgatyapti buni? Alloh o'rgatyapti. Bu Binyaminni olib qolishga bir hiyla edi bu. Yusuf alayhisolamning akasi va otalari ham tirik edi o'sha paytda. Ular ham topgan tutganini olib 10 ta aka borishdi. Kelganda Yusuf alayhisolamning oldiga kirishdi. Tanidi akalar, lekin ular tanishmadi. 12 yoshlarda tashlashib yuborgandi dedi. Faja ikhwatu Yusuf fa dakhala alayhi fa arafahum wa hum lahu munkirun. Kirishdi, Yusuf ularni tanidi, lekin ular uni tanishmadi. Kimsizlar? Qayerdan keldinglar? Hamma aka-ukalar shularmi? Tiriklari bormi, o'lganlari bormi, yo josusmisizlar, shpiyonmisizlar deb dabros qilishni boshladi. Aytishdiki, yo'q, biz josus emasmiz. Uyda bitta ukamiz qolgan. Qarang tildan inilishini. Uyda bitta ukamiz qolgan, bitta ukamiz o'lib ketgan dedi. Yusuf alayhisalom karim zot bo'lgan. Kelgan mehmonlarni yotoqxonasini, yemoq-ichmoqni o'zining hisobidan qilib berardi. Chiroyli muomala qildi, jo'natib aytdiki, ko'rdinglar, men sizlarga qanaqa muomala qildim dedi. Endi keyingi safar o'sha aytgan ukalarni qo'shib olib kelmasanglar, demasizlar yolg'on gapirgan bo'lasizlar, demasizlar josus bo'lasizlar. Baylab qo'ydilar. Va o'zlari bilan olib kelgan budekka almashtirgan boyliklarini qaytarib bitta qopiga solib qo'ydi, buyurib. Chunki qaytib kelishlikka pul topolmay qolib, kelishmay qo'ymasin degan niyatda o'zlari buday uchun to'lagan pulini qaytarib solib qo'ydi. Uyga qaytib kelib turib, aka-ukalar aytishdiki, "Ey ota" deydi. "Bo'ldi, bundan keyin bermaydi bizga vazir" dedi. Buni yeb bo'lganimizdan keyin bizga yemoq-ichmoq yo'q bo'lib qoladi. Nimaga? Ana shu bitta ukamiz bor deb qo'ydik, o'shini olib kelmaysizlar, keyin safar kelmanglar dedi. Endi bizni ukamizni qo'shib bermasangiz bora olmaymiz dedi. So'ng bu derani otishuvdi, to'lagan haqlar o'zi bilan chiqdi. Ota dedi, "Ya nima kerak bizga" dedi. "Qarang, qaytarib yuboribdi" dedi. Ana shu olib borgan har bitta safar olib ketgan taomi 1 yilga yetar edi. 1 yil tugaganda yana qaytishlikni niyat qilishi, lekin shart bor edi. Ana shu otanglarning oldida qolgan ukanglarni olib kelmasanglar, sizlarga bu deb bermayman degan edi.
Qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl, fallohu khayru hafiza va huwa arhamur rahimin. Yoqub alayhisalom unamadi ukasini berishlikka. Akasi Yusufni ishonganda ishonmayman sizlarga. Nima qildinglar uni sizlar? Yo bermayman dedi. Bir yil o'tdi. Yeydigan narsa qolmadi. Majbur bo'lishdi. Otasini talab qilib turganda oxiri qasam ichirib ukasini akalarga qo'shib berdi. Agar dedi, qamalib qolsanglar ham yeylar yoki o'ldirilib ketsanglar, mayli sizlarga bir uzr bor, lekin boshqa o'rinda sizlarga uzr bo'lmaydi, ukasini qo'shib berishdi. Bitta eshikdan dedi, 11 ta kirib bormanglar dedi. Har xil eshikdan kiringlar shaharga. Nimaga? Ko'z degan narsa haq. Rasululloh aytgan ayn haq degan. Insonni qabrga tirishi mumkin ko'z degan. 11 ta kuch-quvvatga to'lgan bir xil yoshdagi aka-ukalar kirib kelishligi ko'z to'yishiga sabab bo'lishi mumkin edi. Shuning uchun xilma-xil eshiklardan kiringlar dedi. Hukm Allohning qo'lida, unga tavakkal qildim, sizlar ham Allohga tavakkal qilinglar. Yoqub alayhisalom haqida va innahu lazu ilmin lima allamnahu. Yoqub biz unga bergan ilm ustida edi deyilyapti. Qanaqa ilm edi? Agar e'tibor bergan bo'lsanglar, Yoqub alayhisalomni har bir yerda gapirgan jumlasida Alloh degan so'zni qo'shmay gapirmagan. Hech qaysi so'zini Alloh degan so'zni qo'shmasdan gapirmagan. Mana ilm. Inshaalloh. Alloh nasib qilsa, buyursa. Qolallohu ala man aqul vakil. Ana shu bitta gapi. Va ma ughni ankum minallohi shay'a. Yomonida Alloh taqdir qilsa men hech narsa qila olmayman. Tutuni mawfiqa minalloh. Alloh to'rtay qo'yib qasam ichib beringlar menga. Fallohu khayrun hafiza va huwa arhamur rahimin. Alloh saqlovchilar yaxshisi, mehribon rahimli. Hech qaysi nuqtasi Alloh degan so'z bo'lmasdan turib qo'yilgan emas degan gapida. Bizda qana bo'lyapti? Ikki gapimizni biri biramiz nimaligini. Mehmonlar kelganda Yusuf alayhisalom 11 ta uka keldi. Bir juftdan bittadan xonaga bo'lib qo'ydi. Sizlar ikki olama xonada, sizlar ikki olama xullas 5 ta ukani, 10 ta ukani 5 ta xonaga bo'lganda kim qoldi? Bu men bilan dedi. Bu men bilan qoladi dedi. Akalarni jo'natib o'rgandan keyin ukasini bag'riga bosib, men seni akangman dedi. Kegucha Binyaminni ham urib so'kib kelishgan bo'ladi. Bo'ldi, endi senga ozor berishmaydi dedi. Endi qaytadigan paytda yana hiyla qildi Yusuf alayhisalom. Idishlariga bug'doylarni to'lg'izdi-da va buyurdi. Qo'lidagi xizmatchi yigit ana shu bug'doyda o'lchaydigan bir cho'michinimi, jomini va idishini ana shu Binyaminni qopiga solib tuyasiga ilib qo'ydi. Shunda aytdiki, "Ey" dedi, "Ayyatu hadir innakum lasariqun." "Ey qofila, ey karvon, sizlar o'g'ri ekansizlar" dedi. Nima yo'qotdinglar deb keluvdi? Podshohning cho'michini yo'qotdik dedi. Kim topsa bir tuya taom mendan dedi. Men kafolatman dedi. Kafolatlayman dedi. Biz o'g'irlaganimiz yo'q, biz buzg'unchilik qilgani kelganimiz yo'q deshganda aytdiki, agar sizlarning ichingizdan chiqib qolsa nima qilamiz dedi. Bu ham bitta hiyla edi. Agar o'g'ri Misrda qonuni bilan hukm qilinsa, yo urilish kerak edi, yo o'ldirilishi kerak edi. Binyaminga bu narsani xolamas Yusuf alayhisalom. Endi Yoqub alayhisalomning shariatida o'g'ri ushalsa, o'g'irlangan molda egasiga qulga aylanardi. O'shuning uchun hukm bo'ladan so'rayapti. Qani 10 ta aka nima deysiz? Agar sizlarning ichingizdan chiqib qolsa nima qilamiz desa, sizlarga qul bo'ladi o'sha dedi. Hukmni Misrda hukmi bilan hukm qilmadi. Jazoni Yoqub alayhisalomning shariati bilan jazoladi. Kattalardan boshlab kelib turib oxirida Binyaminni mana o'g'ri ekan dedi. Bo'ldi, endi qoladi bizda qul bo'lib dedi. Otasiga bular qasam ichib kelgan. Allohni o'rtaga qo'yib qasam ichishgan. Akkalarimiz qaytarib ukamiz dedi. Shunda yanlishni boshlashdi. "Ey vazir, siz yaxshi odamsiz. Xohlagan 10 tadan bittamizni olib qoling qul qilib. Uni qari oqsoqol otasi bor." Unamadi. Zulm qilganmiz qolganlarga dedi. O'g'ilni o'qisa-yu. Bu ham bitta Alloh taolo o'rgatgan hiyla edi. Iloji bo'lmadi, chiqib ketishdi. Akalar aytishdiki, bu o'g'irlagan bo'lsa, mana aytdik, Yusuf alayhisalomda 10 ta ukasi bor edi. Binyamin bitta enadan tug'ilgan ukasi edi. 6 tasi 2 ta xotinidan va 4 tasi 2 ta cho'risidan edi.
Binyamin bilan tug'ishgan aka-uka edi. Aytishdiki, bu dedi, o'g'li qilgan bo'lsa, akasi ham burun o'g'li qilgan dedi. Yusuf alayhisolamning o'g'li qilganligini Yusuf alayhisolamga aytishyapti tanimasdan. Yusuf alayhisolam yoshligida o'g'li qilgan bo'ladi. Ona tomonidagi bobosi mushrik bo'lib butga sig'inganligi uchun butini olib chiqib sindirib o'rgan bo'ladi o'g'illab. Shu narsani ishora qiladi. Bular o'zi bozorda bor edi, o'zi o'g'illik bo'lardi deb. Lekin bu qanaqa o'g'irlik edi bu? Qalu in yasriq faqat sarqa akhun lahum min qabl. Fasarraha Yusuf fi nafsi va lam yubdiha lahum. Jahli chiqdi, lekin tashqariga chiqarmadi. Iloji bo'lmasdan qaytib ketishdi. Otalarining oldiga borganda aytishdiki, ota deyishdi, ota bolangiz o'g'irlik qildi dedi. Biz g'aybga guvohlik bera olmasdik, biz bilmasdik o'g'irlik qilishligini. Agar ishonmasang, biz borgan qishloqqa borib so'ragan va biz bilan borgan karvondan so'rang, biz bilan kelgan. Albatta biz rost gapiryapmiz. Birinchi safar nima degan Yusuf tashab kelib, agar rost gapirsak ham ishonmaysiz baribir deyshgan edi. Endi bu safar innala sodiqun, biz rost gapiryapmiz deydi. Ya'ni inson o'zining yolg'onini gapidan bildirib qo'yar ekan, agar Alloh bildirsa. Yaqub alayhisalom Binyaminni ajraganligi uchun endi yig'lashni boshladi. Ey Yusuf deb turib, Kazim, fahuva Kazim, yig'lab, Kazim degan so'z yig'isini tashqariga chiqarmaydigan, birovga dardini aytmasdan ichida yig'laydigan odam. Kazim deylar ekan. Ko'p yig'lab, ko'zi ko'r bo'ldi. Va bir qancha muddatdan keyin o'g'illariga aytdiki, sizlar noumid bo'lmanglar Alloh ruhidan. Tanish bilishlar ishga solib boringlar, bu yerda bir ish bor. Endi har safarda o'rtasida 1 yil o'tardi. 3-yilga kelib hech narsasi qolmaganda olib borgani. Eplab-seplab bor narsasini yig'ishdida vazirning oldiga borishdi Yusuf alayhisalomda. Vajina bi bidati muzjatin fa'ufi lana al-kayla wa tasaddaq alayna inna Alloha yazil mutasaddiqin. Matolarimiz qadrsizligini bilamiz, lekin bizga sadaqa qilib yaxshilik qiling deb sadaqa so'rashlik darajasidagi xorlikka yetishdi. Akalari xor bo'ldi. Yusufning oldida. Alloh taolo aytganda, hali eslatasiz ularga bu qilgan ishini quduqda o'tirganda. Ular sezmay qoladi dedi. Akalarini bundan ham paslashligini xolamadida, qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf va akhihi idamtum jahilun. Johil bo'lgan holatda Yusuf bilan ukasining o'rtasida qilgan ishlarni bilasizlarmi dedi. Shunda ular qalu aynnaka anta Yusuf, sen Yusufmisan deydi. Shu mavqif bilan quduqqa tashlangan mavqifning o'rtasida 22 yil o'tdi. 12 yosh bo'lsa, hozir 34 ga kirdi. Bitta katta davlat ustida boshliq bo'lib turibdi. Bu Alloh taoloning bergan fazli marhamati dedi. Men Yusufman dedi. Alloh menga ne'matini ato qildi. Innahu man yattaqi va yasbir fa innalloha la yuzil ajral muhsinin. Mana mashatini eng asosiy xulosa deb olaylik. Alloh bizga ne'matini ato qildi, bilinglar deyapti Alloh. Albatta kim taqvo qilsa va sabr qilsa, Alloh bunaqa bandasini ajrini zoya qilmaydi. Qiyin o'tirishmadi issiqda. Qiyin bomdodga turish, qiyin 10 so'm turganda oxlab o'tib ketishlik, qiyin rost gapirishlik. Lekin qiyin bo'lsa ham taqvo qilib, sabr qilsalar shu qiyinchilikka dunyoda ham beraman ajringlarda, oxiratda ham beraman demayaptimi Alloh? Biz aytgan istifolarimizni, biz aytgan tasbihlarimizni dasturxonimizga aloqasi bormi yo'qmi? Bor. To'g'ridan to'g'ri aloqasi bor. Aytayapti Alloh taolo, taqvo qil, sabr qil. Demak, qiyin ekan taqvo qilishlik. Yusuf alayhisalom taqvo qildi, sabr qilyapti. Akalariga o'zini tanitdi va ko'ylagini olib berdi. Otamon olib borib yuziga tashlanglar, ko'zi qaytadan ko'radi dedi. Xursand bo'lib, karvon bilan ana shu turgan joyi bilan Misrda Yaqub alayhisalomda yashaydigan joy o'rtasida 8 kunlik yo'l edi. Karvon jilishligi bilan Yusuf alayhisalomning ko'ynagini hidini sezdi Yaqub alayhisalom. Agar qarib esini yeb qo'yibdi demaganinglarda Yusuf hidi kelyapti degan bo'lardim dedi. Kelishida hali ham o'sha eski adashib yuribsiz. Ko'ynakni betiga otishdi, ko'zi ko'rdi. Va hammasi Misrga kelishdi. Ota-onasini kutib oldi, arshga olib chiqdi. So'ngra ular tushib, ota-ona 11 ta kunga sajda qildi unga. Bu ibodat sajdasi emas, bu takrim, hurmat sajdasi edi. Otasiga aytdiki: "Ya abati inni ra'aytu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamar la ra'aytuhum li sajidin." 12 yoshda paytda aytdi otajon, 11 ta yulduzni, oy va quyoshni menga sajda qilayotganini ko'rdim dedi. Nada dedi? Otajon dedi, mana dedi. Tushimi ta'biri shu dedi. Alloh haq qildi buni dedi.
Va qad aqsani bi iz akhrajani min as-sijn va ja'a bikum min al-badw min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni va bayni ikhwati inna robbi latifun lima yasha innahu huval alimul hakim. Eng asosiy xulosa taqvo qilib, sabr qil, zoya bo'lmaysan deyapti. Hojar ona Makka da qolyotib, agar qolsak Alloh rozi bo'ladimi? Unda bizni zoya qilmaydi dedi. Alloh taolo darrov zudlik bilan mukofotini berdi, Zamzamni chiqardi. Alloh taologa taqvo qildi, o'g'lini so'yishga Ibrohim alayhisalom tayyor bo'ldi, Ishoq alayhisalomning tug'ilishini xabarini berdi. Uni o'g'li Yaqub tug'ilishini xabarini berdi, ikkalasining ham payg'ambar bo'lishini xabarini berdi. Alloh taolo Karim zot. Nasl nasab bilan faxrlanishlik bor. Bu yaxshi bo'lmagan narsa. Men palonchilardanman, po'ngchilardanman. Rasulullohdan so'rashdi, "Manil Karim?" Eng zo'r nasl nasabi toza kishi kim dedi? Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Yusuf, Ibn Yaqub, Ibn Ishoq, Ibn Ibrohim. Payg'ambar, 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 payg'ambar. Nasl nasab bilan kerilishi bo'lsa, Yusuf alayhisalomdan hech kim bo'la olmaydi. O'zi payg'ambar. Otasi, bobosi, otasini bobosi payg'ambar. Kimda bor bu sharaf? Lekin shu kishi shunaqa urug'i, shunaqa zuvolasi katta bo'lib turib, oxirida aytgan duoda qarang. 111 oyat Yusuf surasi, lekin 101 oyatda Yusuf alayhisalom qissasi tugaydi. 101-oyat. Diqqat qilib turamiz. Robbi qad ataytani minal mulki va allamtani min ta'wilil ahadith fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman va alhiqni bis solihin. Shuncha imtihondan chidab chiqib, shuncha balolarga sabr qilib, najotga erishib turib qo'rqyapti. Nimadan qo'rqyapti? Oqibatidan qo'rqyapti. Zo'r yashadim, zo'r o'tdim imtihonlardan, lekin oxirini ham chiroyli qilgin deb qo'rqyapti. Sizlardan bir kishi bir umr jannat amalini qilib yuradi, bitta gunoh qiladi, shunda jonini oladi Alloh. Do'zaxga ketmaydimi u? Hech kim bu yerda o'tirganlar g'ururlanmasin. Chunki ketar soatimizga qaraladi. Namozni biz boshlagan bo'lsangiz, 1 yildan keyin ukaz boshlar. Lekin siz 1 yildan keyin qana bo'lasiz? Ketar soatda la ilaha illalloh aytilmasa qana bo'ladi? Hech kim o'qiyotgan namoziga, qilayotgan savobli ishlariga, sadaqasiga g'ururlanmasligi kerak. Chunki oqibatiga qarab o'lchanadi. Musa alayhisalom qissasidagi sehrgarlar peshin mahalda sehr Musa bilan yoqalashgani chiqqan edi. Sindiramiz deb chiquvdi, lekin iymon keltirib asrda shahid bo'lishdi, Shomda jannatga kirishmadimi? Oxiri xayrli bo'lsin. Parvardigoro, osmon yerda yaratgan Robbim, menga tushlar ta'bilini o'rgatding. Osmon yerda yo'qdan bor qilgan Parvardigorim, albatta sen dunyoda ham oxiratda meni do'stimsan. Tavaffani musliman. Meni musulmon qilib o'ldirgin va solih bandalaringga ergashtirgin. Nimani so'rayapti? Oqibatini so'rayapti. O'ziga ishonib kelmadi. Alloh taolodan yana qo'rqdi-da, xotimasini xayrli bo'lishini so'radi. Shu bilan Yusuf alayhisolamning qissasini nihoyaga yetgan bo'ldi. Inshaalloh keyingi suhbatda ana shu ikkita darsda olgan xulosalarimizni bir jamlab qo'yamiz. Lekin bugun eslab qolishimiz kerak bo'lgan ikkita narsa. Fa innaman yattaqi va yasbir fa innalloha la yuzajirul muhsinin. Kim taqvo qilib, sabr qilsa, mukofoti zoya bo'lmaydi. Dunyoda ham oladi, oxiratda ham oladi. Va tawaffani musliman va alhiqna bis solihin. Musulmon holatda jonimni olgin va yaxshi bandalaringga ergashtirgin deyapti. Biz ham mana shu duoni qilamiz. Tawaffana musliman va alhiqna bis solihin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.